2021 yılı 13 noyabrdan 14 noyabrgacha Chexiyaning poytaxti Pragda o'tkazilgan 7 navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultayida qurultay vakillari tarafidan demokratik usulda saylab chiqilgan qurultay rahbarlari tuvandikicha. 7 navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultayining raisi Dolqun Aysa, Germaniya. Muavin raislar doktor Erkin Akram, Turkiya. Zubayra Shamsiddin, Amerika. Farhod Yo'ronqash, Germaniya. 7 navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultayi ijroiya komitetining raisi Ömer Qanat, Amerika. Muavin raislari Samat Abla, Norvegiya. Elshad Hasan, Amerika. Turg'unjon Alovuddin, Germaniya. Erkin Ahmetov, Qozog'iston. 7 navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultayining bosh taftishi Farhod Yaqub, Norvegiya. Muavin bosh taftishlar Ömerjon Emin, Germaniya. Jurat Abdukerim, Avstraliya. Abdurahim Qurbonov, Qozog'iston. Baxtiyor Nosir, Gollandiya. 7 navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultayi fondining raisi Abdujalil Ahmad, Germaniya. Muavin raislari Umid Tursun, Germaniya. Xalcham Mamtimin, Norvegiya. 7 navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultayi yoshlar komitetining mudiri Erkin Zunun, Germaniya. Ayollar komitetining mudiri Zumratay Erkin, Germaniya. Ichki ishlar komitetining mudiri Baxtiyor Bo'ra, Avstraliya. Qurultay uchur tashviqot markazining mudiri Baxtiyor Ömer, Norvegiya. Madaniyat komitetining mudiri Ilyar Sidiq, Germaniya. Ma'arif komitetining mudiri Dilnora Qosimova, Qozog'iston. Qurultay tadqiqot markazining mudiri Abduvali Ayub, Norvegiya. Diniy ishlar komitetining mudiri Habibullah Ahad, Germaniya. Qonun komiteti mudiri Mehmet To'xti, Kanada. Kishilik huquq komiteti mudiri Kavsar Komil, Kanada. Muhojirlar komiteti mudiri Po'lat Soyim, Avstraliya. Xitoy ishlari komiteti mudiri Odiljon Abdukarim, Gollandiya. Ekologiya komiteti mudiri Doktor Gulmira Bardosh, Turkiya. Sahiya komiteti mudiri Doktor Ne'mat Qashqarli, Turkiya. Nashriyat markazi mudiri Abdujalil Turan, Turkiya. Qurultay raisi Dolqun Aysa apandimning bevosita ko'rsatishi va qurultay vakillarining ma'qulligi bilan vazifaga tayinlanganlar tuvandikicha. 7 navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultayining oliy maslahatchilari Qahramon G'ujambardi, Qozog'iston. Doktor Rishod Abbos, Amerika. Doktor Erkin Sidiq, Amerika. Doktor Olimjon Inoyat, Turkiya. 7 navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultayining bayonotchilari tuvandikicha. Dilshod Reshid, Shvetsiya. G'ayur Qurbon, Germaniya. Zumratay Erkin, Germaniya. Yuqorqilardan boshqa yana qurultayning bosh kotibi, arxiv bo'limining mudiri, qurultayning vakolatchilari va qurultay tarkibidagi har qaysi komitet va markazlarning muavin mudirlari qurultay ijroiya komitetining oldimizda o'tkaziladigan yig'inida qurultay raisi Dolqun Aysa apandimning tayinlashi va qurultay ijroiya komitetining ma'qulligi bilan rasmiy vazifaga qo'yiladi.